Anadolu вечер. Anadolu вечер. Anadolu вечер. My God. Ishlardik, kuni bo'yi tirba toshirdik, bilmayman. Mayda-chiyda juda ham qiynalganman aka. Pul topganmiz Turkiyadan. U yerda ham 6 million, 7 million beradi. O'sha payt yaxshi pul edi. 6 million, 7 million so'mga-da. Dollardan. Yigitning o'shaning uchun hech qachon omadi bilan o'ynashmas kerak-da. Yigitning omadi bilan o'shaning uchun hech qachon o'ynashmas kerak-da. O'zi bilan o'ynashlaring ham, o'ynashlaring bilan o'ynashlaring ham, o'ynashib qolsangizlar ham. Sevganingiz bormi? Bor edi. Bir zamonlar bor edi. Давай, inshaalloh. Cho'lan sen aytasan. Ha, Tayson. Gazini bosinglar, ey. Voy, bilash. Bo'ldi, bo'ldi. Ne aytasan? Chotka, chotkami? Qay deysan? Chotka. Chotkami? Ne deysan? Nima? Yo'q, men o'zim aytyapman, o'zim. Ota-onamni duolari bilan hammasi, trenerim bilan hammasini. Alhamdulillah, alhamdulillah. Rahmat hammaga. Menga ishonib chiqadi, qildi trenerim. Rahmat, alhamdulillah, trener siz bilanman. Aka, Xudo xolasa siz bilan yaxshi UFC'ga chiqamiz, Xudo xolasa. Suka bo'ling. Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum O'zbekiston. Sizlarga chiroyli boy ko'rsatdim deb o'ylayman. Bugun juda ham xursandman, chiroyli o'zim xohlaganda jang ko'rsatdim. Hali bundan-da zo'r janglar ko'rsataman inshaalloh. Ota-onam ko'rib turibdi. Akalarim kuzatib turibdi. Yutdim! Assalomu alaykum qishlog'im. Rahmat sizlarga shunchalik qaranglar. Arena Tayson Satori keladi deganda arena liq to'ladi har doim. Inshaalloh bundan-da zo'r bo'ladi. Ilya! Ilya Topuria! Qayerdasan? Oktagonliga kutib turibdi seni. Tayson. O'sha sizlar maqtagan Conor McGregor ham videomga like bosib, lekin ko'rmagan. Bir odam bananni po'chog'i bilan yeyotgan emish. Haqiqatan yesa bo'ladimi bananning po'chog'ini, do'stlar? Haqiqatan bananning po'chog'ini yesa bo'ladimi? Ha, sinab ko'ramiz. Banan po'chog'ini yesa bo'larmikan, bo'lmaymi? Deyapman. Oy, po'chog'ini yemang bananni. Olib tashlay. U yeyilmaydi u. A few moments later. Yomon ochiq qani. Oh, bellati. Taq, taq. Taq, taq.